Aka, Instagram'da postlarımın like ko'paymi yaptı. Qanaqa narsa tavsiya qilasiz? Iloji bormi shuni? Yo, kam hozir hamma narsa pulli bo'lib ketgan u. Ko'pchilik nakrutka servislari hozirda pulli bo'lib ketgan va men sizga eng yaxshi va eng tekin like ko'paytirish usulini o'rgataman. Hozirgi videoda siz kunlik like'larni ko'paytirishni tekin va oson yo'lini o'rganib olasiz va bu sizdan atigi 2 daqiqa vaqt oladi. Instagram'da like'ini ko'paytira olmayotganlar uchun albatta bu video ma'qul kelsa kerak. Shunday ekan, siz bilan doimgidek Sindorus. Agarda video mavzusiga qiziq bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni esdan chiqarmang. Biz esa doimgidek boshladik. Demak, birinchi qiladigan ishimiz bu Telegramga kirib olish va Telegramdagi qidiruv tizimidan Insta, Revo, Bot deb qidirib, unga start bosishimiz kerak bo'ladi. Wi-Fi parol nechchi edi? Bot interfeysi juda ham sodda va ancha tushunarli bo'lib, botdagi birinchi kirganingizda siz ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi va ro'yxatdan o'tish uchun telefon nomeringiz talab qilinadi. Bu narsadan hech qanday qo'rqmasdan nomeringizni yuborib, bemalol ro'yxatdan o'tib olishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tganingiz uchun sizga 50 olmos bonus beriladi va siz kunlik bonuslar olib turishingiz mumkin. Va hozir bot interfeysini to'liq ekranda tanishtirib o'taman. Demak, doimgidek Telegramga kirib olamiz va qidiruv bo'limini ochamiz. Bu yerga Insta, Revo, Bot deb yozamiz yokida bot havolasini video ostidan, ya'ni video opisaniyasidan yokida kommentariyadan topishingiz mumkin. Insta, Revo, Bot deksangiz, mana bu bot chiqib keladi. Bot profilini tekshirib oling, botning soxta versiyalari chiqib ketishi mumkin ushbu videodan keyin. Shundan so'ng botga start tugmasini bosamiz. Bizdan til tanishimiz so'raladi. Odatda bizda o'zbek tili turibdi hozir. Demak, baribir o'zbek tilini tanlab qo'yamiz. Balki bizga rus tili ma'quldir. Kanallarga obuna bo'lamiz va tasdiqlash tugmasini bosamiz. Instagram botga xush kelibsiz. Bot yordamida Instagram uchun tekinga like ko'paytira olasiz. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz va biz o'z telefon raqamimizni yuboramiz va bu telefon raqamni qo'rqmasdan yuborishingiz mumkin. Bu sizga hech qanday zararli tarafi yo'q. Shunchaki botdan ro'yxatdan o'tishingiz uchun oddiygina telefon raqamingiz talab etiladi. Va telefon raqamimizni yuborib ro'yxatdan o'tganimiz uchun bizga 50 ta yurakcha, ya'ni 50 ta olmos taqdim etiladi. Hisob bo'limi orqali hisobimizni bilib olishimiz, ya'ni hisobimizda qancha olmos borligini bilib olishimiz va u yerdan do'stlarimizni taklif qilish uchun havolani olishimiz va pro bo'limga o'tishimiz mumkin. Pro bo'lim va do'stlarni taklif qilish menyuda ham mavjud. Ularni ham keyinchalik tushuntirib o'taman. Va buyurtma berish, bizda 50 ball bor. Asosiy narsa mana shu. Buyurtma berishni tushuntirib o'taman. Birinchi bo'lib, demak, eng kamida 10 ta har bitta like bitta olmosga teng. Demak, menda 30 ta like kerak. Like-larimni 30 ga ko'paytirmoqchiman. Like ko'paytirish uchun Instagramdagi post havolasini yuborishimiz kerak bo'ladi. So'ng Instagramga o'tamiz va bu mening shaxsiy akkauntim va istalgan postimga kiraman. Samolyot tugmasini bosaman va copyright ssilkani bosaman. Va tayyor. Telegramga qaytamiz. Bu yerga shtayft qilamiz linkni. Jo'natamiz. Buyurtmangiz muvaffaqiyatli qabul qilindi. Demak, buyurtma olingan paytda 271 ta like bor edi va like'lar ko'payguncha men sizga eng yaxshi botning eng zo'r tomonini tushuntiraman. Bonus bo'limi. Bonus bo'limiga shunchaki kirasiz va sizga kunlik bonus beriladi. Kunlik bonus agarda siz oddiy foydalanuvchi bo'lsangiz, 10 tadan 20 tagacha yoki undan ko'proq berilishi mumkin. Bu har doim, har kuni har xil beriladi. Bu omadingizga qarab. Va agarda siz olmoslarni sotib olmoqchi bo'lsangiz, bizda magazin bo'limi ham mavjud. Bank magazin bo'limida istalgan valyutangizda siz olmoslarni bemalol sotib olishingiz mumkin. Mana bu yerda olmoslar narxi, soni keltirib o'tilgan va uni siz klik yordamida sotib olishingiz mumkin va buni sotib olib ko'rsatishdan oldin agarda tekinga mana shunday olmoslarni to'plamoqchi bo'lsangiz, do'stlaringizni taklif qiling bo'limini taklif etmoqchiman, ko'rsatib o'tmoqchiman, ya'ni do'stlaringizni taklif qilib, har bir do'stingizga 50 ta olmosga erishishingiz mumkin. Agarda pro bo'limiga qo'shilgan bo'lsangiz, har bir do'stingiz uchun 250 ta olmos olishingiz mumkin. Va do'stlaringizning har bir xarididan, agarda do'stlaringiz magazin bo'limidan o'zlariga olmos olishsa, ulardan 10% bizga taqdim etiladi bonus sifatida. Statistika orqali nechta do'stimiz taklif qilganimiz va nechta ishlanganligini ko'rishimiz mumkin. Shaxsiy reklama orqali shaxsiy reklamamizni qabul qilib olib,
uni do'stlarimizga uzatish orqali bemalol referallarimizni ko'paytirib olishimiz mumkin. Do'stlarimiz aynan mana shu havola orqali botga o'tishsa, bizga bonus beriladi. Va do'stlarga ulashish tugmasini bosish orqali shunchaki mana bu yerga kirib, har xil turli reklamalardan birini yuborishingiz mumkin o'zingizning havolangizda. Bu juda ham qulay. Sizga yana ham qulaylik taqdim etadi. Va endi magazinga to'xtalib o'tamiz va biz hozir birinchi 1000 ta olmos sotib olamiz. Demak, 1000 ta olmos 3000 so'm, 2999 so'm. Admin orqali to'lashingiz mumkin. Mana bu yerda admin profilga o'tiladi. Klik orqali to'lash, demak, klik orqali to'lash hozir eng yaxshisi. Demak, klikka o'tamiz. To'lov summasi kartamizni tanlaymiz va bundan 1% cashback ham olishimiz mumkin. To'lash tugmasini bosamiz. Tayyor, to'landi. 2999 so'm. Va bizga 29.99 so'm cashback ham berildi. Kartamizdan pul yechildi, botga qaytamiz va xaridingiz muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Juda ham tez va juda ham qulay. Siz adminni javob berishini kutmaysiz, ortiqcha vaqt sarflamaysiz, shunchaki klikka o'tib, bitta to'lash tugmasini bosishingiz kifoya. Shunday qilib bizda 1000 ta olmos bor va ushbu 1000 ta olmosni bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Va like'larni bir ko'rib olamiz. 271 ta edi. Va allaqachon 301 ta bo'libdi. 30 ta like'imiz yetib kelgan. Va eng asosiy bo'lim pro bo'limiga to'xtalib o'tsam, pro bo'limda siz shaxsiy kanalga qo'shilib, u yerda 300 olmosgacha yetib olish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Har bir referral uchun 2 marta ko'proq bonus olasiz. Sotuv bo'limidan bironta do'stingiz olmos xarid qilsa, o'sha olmoslardan sizga 10% miqdorda bonus ham beriladi. Albatta, u do'stingiz hisobidan yechilmaydi. Botdan shunchaki bonus tariqasida sizga sovg'a qilinadi. Va eng qizig'i, hozirgina olgan kunlik bonuslaringiz 5 martagacha ko'payishi mumkin va bu obuna narxi atigi 9999 so'm. O'zbek so'midan to'lov qilish jarayonida esa klik orqali to'g'ridan-to'g'ri to'lov qilish imkoniyati ham mavjud. Bu sizga yana ham qulaylik yaratib, sizning vaqtingizni yana ham ko'proq tejashga yordam beradi. Pro bo'limiga kiramiz. Demak, sotib olish tugmasini bosamiz. Bu yerdan o'zbek so'mini tanlaymiz. Biz o'zbekmiz va biz qulaylik uchun 10000 so'm, 9999 so'm klik orqali to'laymiz. Klikka kiramiz. Yana o'zimizga kerakli kartani tanlaymiz va to'lash tugmasini bosamiz va cashback olamiz va o'zimizga ajoyib bo'lgan xizmatdan foydalanish imkoniyatini qo'lga kiritamiz. Bosh sahifaga o'tish, qaytamiz botga, tabriklaymiz. Promo bo'limi muvaffaqiyatli xarid qilindi. Demak, bir oy bemalol 10000 so'mga biz pro bo'limidan foydalanib, like'larni bemalol ko'paytirishimiz mumkin. Kupon tugmasini bosish orqali biz InstaRevo kupon kanaliga qo'shilishni imkoniyatini qo'lga kiritamiz va qo'shilish so'rovimiz yuboriladi. Kupon kanaliga muvaffaqiyatli obuna bo'ldingiz. Chatlar ro'yxatiga chiqsak, InstaRevo kupon tayyor. Va kuponlardan foydalanish uchun kupon kodini botga yuborishni o'zi kifoya. Mana bu yerda kupon kodi beriladi. Botga shunchaki yuborishimiz kifoya. Mana kupon kodini olamiz va botga shunchaki start qilib jo'natamiz. Tayyor, kupon muvaffaqiyatli qabul qilindi va biz уже 126 olmosni qo'lga kiritib oldik. Kupon kanaliga o'tamiz. Tayyor va biz kuponni qo'lga kiritganimiz haqida xabar berildi. Agar bu yerda siz ulgurmay qolgan bo'lsangiz, yangi kupon tashlanadi. Ushbu kupondan ulgurib olib foydalanishingiz mumkin. Yangi kupon. Mana bu kuponni ham bemalol yana ishlatib ko'rishimiz mumkin. Mana kuponlarimiz soni bemalol ko'payishda davom etmoqda. Va biz kunlik bonusni olishimiz mumkin. Kunlik bonusni ertasi kuni olib ko'ramiz. Va bugun ham xuddi shu vaqtda bonus tugmasini bosamiz va bugungi kun uchun bonus berildi. Pro bo'lganimiz uchun 19 ni 5 ga ko'paytirildi va 95 ta olmosga ega bo'ldik. 95 olmos. Biz agar oddiy foydalanuvchi bo'lganimizda 19 ta olmosni olishimiz mumkin edi, lekin pro foydalanuvchi bo'lganimiz uchun 95 ta olmosga ega bo'ldik. Va hisob bo'limi orqali biz hozirda hisobimizda 1540 ta olmos mavjud. 1000 ta olmosni biz o'zimiz sotib oldik, 540 ta olmosni esa
Pro bo'limini sotib olganimiz uchun qo'lga kiritdik. Va buyurtma berish bo'limiga yana kiramiz va bemalol ushbu buyurtmani amalga oshiramiz. Meni maxsus like ko'paytirish uchun akkauntim bor va like'lar sonini ko'ramiz. 8509 ta like. Va buni silkasini copyright qilib olib botga o'tamiz va bizga 1000 ta kerak. Demak, linkni qo'yamiz. Buyurtmangiz muvaffaqiyatli qabul qilindi. Ko'ramiz 8509 ta like 9509 taga ko'payarmikan. Tak, kiramiz va oradan 1 daqiqa o'tar o'tmas 9523 ta like bo'ldi. Demak, bot ko'rib turganingizdek ajoyib va juda ham tez ishlayapti va siz undan xoh tekin, xoh pullik foydalanib juda ham ko'p imkoniyatlarga ega bo'lishingiz mumkin. Shunday ekan, Insta Revo botga pastdagi havola orqali o'zingiz kirib, sinab ko'rishni tavsiya qilaman. Shunday qilib botning pro bo'limini ham sinab ko'rdik. Agarda bot sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariyada bot haqidagi fikrlaringizni yozib qoldiring. Keyingi videolarda nima bo'lishini kutyapsiz? Xo'sh, uni ham kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Siz bilan doimgidek Sindorz bo'ldi. Menga obuna bo'ling va Telegramda trendda bo'ling. Ha, trendda. Telegramdagi eng so'nggi yangiliklar, Telegramdagi eng yaxshi botlar va bundan tashqari eng sifatli nakrutka servislar ham aynan bizning kanalga yoritib boriladi. Tabii.